Davlatimiz rahbari tomonidan yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasida qator tashabbuslar ilgari surilib o'tgan yil yakunida kelajak egalari bilan bo'lib o'tgan uchrashuv barcha yigit-qizlarni ilhomlantirdi. Uchrashuvda ta'kidlab o'tilgan masalalar, bajarilishi kerak bo'lgan ishlar butun respublika bo'ylab amaliyotga tatbiq etilmoqda. Poytaxtimizning Sergeli tumanida ham yoshlar bilan uchrashuvlar, ular uchun hozirlangan sharoitlar haqida navbatdagi lavhamizda so'z yuritiladi. Poytaxtimizning Sergeli tumanida 172213 nafar aholi istiqomat qiladi. Ularning 67887 nafari yoshlardir. Tumanda bugungi kunda yoshlar bilan manzilli va tizimli ishlash jarayonida asosiy e'tibor ularning ehtiyojlari, taklif va tashabbuslarini qo'llab-quvvatlashga qaratilmoqda. Bunday yondashuv esa muammolarni bevosita joylarga chiqib, mahallabay kesimda o'rganishni va yoshlar bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilishni taqozo etadi. Tuman bo'yicha agar bugungi kunda ishsizlarimiz soni 2328 ta bo'lsa, Sergeli tumani plasi sanoat zonasi hisoblanganligi uchun 2328 ta ishsizimizga 5404 ta vakantimiz borligi aniqlandi va agar o'rganilgan 806 ta ishsiz yoshlarimizni Sohibqiron mahallasida aytaylik shundan 36 tasi bo'ladigan bo'lsa, misol uchun Sohibqiron mahallasidagi vakantlarni ularga taqdim qilamiz. Ya'ni o'zini mahallasidan ajralmagan holda ko'proq ushbu ishlarni tanlayotdik, chunki yo'l kirasi, ovqatlanish bilan bog'liq bo'lgan masalalarni yechimi sifatida. Sektor rahbarlari va yoshlarning navbatdagi uchrashuvi tumandagi kasb-hunarga o'qitish markazida bo'lib o'tdi. Murojaatlarning asosiy qismi joyida hal etildi. Sergeli politexnika kollejini bitirdim. Hozircha ishsizman. Murojaat qildim. Malaka oshirib, yaxshi mutaxassis bo'lib yetishganimdan keyin ish faoliyatimni boshlayman. Tuman hokimimiz shu masalani hal qilib beraman deb va'da berdilar. Tumanda ayni paytda yoshlar daftariga kiritilgan 985 nafar yoshlar mahallabay tarzda ko'ngilli tadbirkorlarga 1+1 har bir tadbirkor yoshlarga madadkor tamoyil asosida to'liq biriktirildi. Yoshlar muammolarini hal etish uchun yoshlar daftari jamg'armasida 3.3 milliard so'm mablag' shakllantirildi. Shunday qilib bugungi kunda 89 nafar ishsiz yoshlarni bandligi ta'minlandi, 47 nafar ishsiz yoshlar kasb-hunarga o'qitish uchun yuborildi. Saxovat mahallasi istiqomat qiluvchi Hilola Usmonova esa ko'p qavat uning yirtuvli qismida tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'ydi. Hozir 7-ta 8-ta qizlar ish bilan ta'minlandi. Endi hali mana joylarimiz bor. Biz yaqinda yangi ochildik. Endi 2 hafta bo'ldi ochilganimizga. Ayollarimizni ishga olganmiz. Shu mahallada yashovchi ayollarimiz boshqa rayonlarga, uzoq joylarga yo'l kira sarflab borib ishlashardi. Hozir bularga ham juda ham ma'qul keldi. 5 muhim tashabbusning ijrosini ta'minlash, yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida ta'lim muassasalarida ham yoshlar bilan yangicha ishlash tizimi yaratildi. Maktablarda 120 ta yangi fan to'garaklari tashkil etilib, qo'shimcha ravishda 1345 nafar yoshlari mazkur to'garaklar orqali qamrab olindi. Tumanning 301 umumta'lim maktabida faoliyat yo'lga qo'yilgan kompyuter savodxonligi, rassomchilik, sport to'garaklari, raqs mashg'ulotlari o'quvchi yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishga asos bo'lmoqda. Bir nafar farzandim shu maktabda o'qiydi. Rassomchilik to'garagiga qatnashardi qizim. Endi boshqa IT yo'nalishidagi biz to'garakni qidirayotgandik, boshqa maktabga boramiz deb. Mana bugundan bu ham ochilibdi mashqda. Endi xudo xolisi mashqga kelib, unga ham qatnashadi. Yoshlarni sportga jalb etish maqsadida so'nggi 2 oy davomida qo'shimcha 53 ta sport seksiyalari tashkil etilib, 1208 nafar mahalla yoshlari sportga jalb qilindi. Tumandagi Habibiy, Mehrigiyo, Softil, Zinat kabi mahallalarda street workout maydonchalari barpo etildi. Hamma haqiqatan juda ham qarovsiz joylar edi. Mana endi hozir chiroyli bo'lib joy bo'lib, mana bolalar ham o'ynaydigan joy bo'ldi. Kattalar ham ish qilib, kechqurun birpas chiqib dam olishga ham bo'ladigan joy bo'ldi. Juda ham yaxshi. 2021 yilda yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ularni qo'llab-quvvatlash maqsadida ko'plab yangi loyihalar amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Tashabbuskor yoshlarni qo'llab-quvvatlash esa o'z samarasini berishi shubhasiz.